biz her bitti volayetke, volayetke, kırıp ki otkip de şakardan bitti pasport buluş kere. Assalamu alaikum aziz dostlar. Xo'p, yaqinda bitta akamizda videolar chiqqan ekan. Xo'p, unda Toshkent shahrida, Toshkent viloyatida xo'p, ekologiyasini yaxshilash bo'yicha o'z fikrlarini bildirib o'tishgan. Men boya aytdim, yana qaytaraman. Bu narsani men internetda bir ilmli inson aytib qoldi-da. Bu narsani men mag'zini chaqsam, haqiqatdan ham shu narsa haqiqat gapdi. Xo'p, unda xo'p, ekologiyani yaxshilash yo'li xo'p, Toshkent viloyatiga boradigan boshqa viloyatlardagi fuqarolarni pasport orqali kiritish hamda xo'p, muddat belgilash, qancha muddatga keladi, qancha muddatga chiqib ketadi, o'shanaqa narsalarni yuritish kerakligini shunday qilsa xo'p, ekologiyaga ta'sir ko'rsatilishi aytib o'tilgan. Havo shu haromlashi, shu yomon infeksiya olib kelishiga sababchi insoniyat dedi. Xo'p, siz nima deb o'ylaysiz shu narsaga? Xo'p, videoni tomosha qiling va fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Shu narsa to'g'rimi yoki noto'g'riligi haqida. Xo'p. Insoniyat, odamlar, odamzod bo'lgan uchun birinchidan, ikkinchidan men kelajakda deydi 2 yil yo 3 yil ichida men bu Toshkentda yashamasam kerak. Men tog'li joyga chiqib ketaman, tog'li joyda yashayman. 3 talab, 40 talab Toshkentga keladi, bir hafta turadi, yana ketadi. Men bitta yo'lini, tirbandlikni ham yo'lini men bir o'ylab ko'rdimki, tirbandlik bo'lmaslik uchun pechat qurish kerak. Pechat turib kuni necha kun, 3 kun yoki 4 kun bo'lishi mumkin. Ana o'sha 4 kunga pechat turgandan keyin 5-chi kuni agar u narsa propiskada bo'lmaganlar uchun u tez qaytadi. Nimaga tushdi? Chunki pechat tizimi viloyatdan kelganlar juda ham ko'p bo'lgani uchun mana shu qarshi qancha bo'ldi? Juda ham ko'p bo'lyapti menga. Muzaffar, hozir yo'q. Baraka.